Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz siz bilan adabiyot o'qitish metodikasi fanidan adabiy ta'limda qo'shimcha materiallardan foydalanish usullari, dars ishlanmalari, ularning mohiyati, shakl va ko'rinishlari degan mavzuda suhbatlashamiz. Biz avvalgi darslarimizda dars nima? Dars qanday tashkil etiladi? Uning ishlanmasi qanday tuziladi kabi savollarga biroz to'xtalib o'tganmiz. Va bu borada ma'lum tushunchaga ega bo'lgansiz. Endi esa dars ishlanmasi nima? U qanday tuziladi? Umuman o'qituvchi uchun dars ishlanmasi zarurmi? Uning dars samaradorligiga qanday ta'siri bor? Darsni amalga oshirishda dars ishlanmasining o'rni nechog'lik degan savollarga javob topamiz. Sizga ma'lumki, o'qituvchi darsga puxta tayyorgarlik ko'rmasdan kirishga haqli emas. O'qituvchining darsga puxta tayyorgarligi ta'lim muvaffaqiyati va samarasi garovidir. Dars bu sinfda taqvim mavzu reja asosida belgilangan vaqt davomida o'qituvchi tomonidan o'quvchilar uchun o'quv tarbiya jarayonining maqsadli tashkil etilishidir. Demak, o'quv tarbiya jarayoni dan ma'lum bir maqsadlar ko'zlanadi. Bilasiz, ta'limda 3 ta maqsad bor. 4 plus 2 dasturi asosida maktablarga borgan paytingiz kuzatyapsizki, har bir darsda 3 ta maqsad yotadi. Zamirida tarbiyaviy, ta'limiy va rivojlantiruvchi maqsad. O'qituvchi mavzudan kelib chiqib ta'limiy, tarbiyaviy va rivojlantiruvchi maqsadlar qo'yadi darsda va mana shu maqsad doirasida mavzuni o'rganadi va qo'yilgan talablarni amalga oshiradi. Dars ishlanmasini biz konspekt deb ham ataymiz. Dars ishlanmasining tarkibiy qismlari nimalardan iborat? Biz qisman bo'lsa-da bu to'g'rida ma'lumotga egamiz. Dars ishlanmasining konspektning 6 ta qismi mavjud, ya'ni 6 ta etapi bor. Demak, bular tashkiliy qism, o'tilgan mavzuni so'rash, o'tilgan mavzuni mustahkamlash, yangi mavzu bayoni, yangi mavzuni mustahkamlash, taqdirlash, baholash, baholar izohi hamda uyga vazifa etaplaridir, bo'limlari. Endi dars ishlanmasi ning tarkibiy qismlari quyidagilar: sana, sinf. Sınıflar paralel bo'lishi mumkin. Har bir sinfga alohida dars ishlanmasi tayyorlash talab etilmaydi. Bitta dars ishlanmasi yetarli. 5 A, B, V, G va hokazo shaklda bo'lishi mumkin. Shu bilan birga fanning nomi ham yoziladi. Darsning mavzusi taqvim mavzu reja asosida olinadi. Darsga qo'yilgan maqsad 45 daqiqa davomida bajariladigan, aniq, hayotiy va dars yakunida baholanadigan bo'lishi maqsadga muvofiq. Shu joyda bir jumlaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Aniq maqsadga qaratilgan va dars yakunida baholanadigan bo'lishi kerak degan fikr aytilyapti. 45 daqiqa 3 ta maqsad asosida, yakunda esa baholanadigan ko'rinishga ega bo'lishi kerak. 45 daqiqali darsimizda ta'lim va tarbiyaning uyg'unligini hosil qilgan holda biz 3 ta maqsadni, ta'limiy, tarbiyaviy va rivojlantiruvchi maqsadni amalga oshiramiz hamda yakunda albatta darsning borishida faol ishtirok etgan, unda bevosita o'z hissasini qo'shgan, fikrlarini bayon eta olgan o'quvchilarga albatta baho qo'yamiz, ularni taqdirlaymiz va rag'batlantiramiz. Mana ko'rib turibsiz, ta'limiy maqsad. Dars jarayonida o'quvchilarda shakllantiriladigan bilim, ko'nikma va malakalar asosida belgilanadi. Demak, biz biror bir mavzuni o'tar ekanmiz. Birinchi maqsadimiz
ta'limiy maqsad bo'lib, o'quvchilarda BKM elementlarini shakllantirishni reja qilamiz. Bilim, ko'nikma va malakani. Tarbiyaviy maqsad dars jarayonida o'quvchilarda qaysi axloqiy sifatlar shakllantirilishi asosida belgilanadi. Demak, eslasangiz, bizning o'zbekimizning birinchi pedagogi Abdulla Avloniy ta'limni tarbiyadan ajratib bo'lmaydi degan fikrni aytib o'tganlar. Ta'lim berish bilan birga biz tarbiyani ham unga singdiramiz. Chunki maqsadimiz ta'lim berib tarbiyalash. Ta'lim berib turib tarbiyani ajratib olsak, biz o'ylagan o'sha komil insonni tarbiya qilolmay qolamiz. Shuning uchun tarbiyaviy maqsad ham asosiy vazifamiz hisoblanadi. Biror bir asar xoh nasriy bo'lsin, xoh lirik asar bo'lsin, o'rganar ekanmiz. O'rganish natijasida o'quvchilarni umuminsoniy qadriyatlar asosida insoniy fazilatlarga sodiq qilib tarbiyalashni o'z maqsadimiz qilib qo'yamiz. Rivojlantiruvchi maqsad dars natijasida o'quvchilarda qaysi bilimlar va axloqiy fazilatlar rivojlantirilishi asosida belgilanadi. Endi rivojlantiruvchi maqsadda o'qituvchi o'z oldiga bolaga bergan bilimni u hayotda to'g'ri qo'llay oladimi yo'qmi, mana shunga yo'naltirish kerak bo'ladi. Har hayotda to'g'ri qo'llay olish ko'nikmasini rivojlantirish. Kecha o'rgangan bilimi, bolani bilimi bugun hayotda xizmat qilsin. Bugun o'rgangan bilimi ertaga hayotda unga asqotsin. Mana shu sababdan ham rivojlantiruvchi maqsadni ham maqsadlarning eng asosiylari deb qarashimiz mumkin. Dars ishlanmasini tayyorlashda o'qituvchi darsning har bir qismini e'tiborga olishi maqsadga muvofiqdir. Biz dars ishlanmasi tayyorlaganda albatta 45 daqiqalik darsimizni har bir daqiqasiga e'tiborimizni qaratamiz. Biron bir daqiqasini nazardan qochirmaslikka harakat qilamiz, chunki 45 daqiqalik darsimiz bir pedagog aytganidek büyük bir asardir. Rostdan ham shu darsni, shu 45 daqiqalik darsni chiroyli, mazmunli tashkil etilishi uchun, chiroyli va mazmunli chiqishi uchun har bir detal ham juda katta ahamiyatga ega bo'ladi. Dars ishlanmasi, konspekt hamma o'qituvchida bo'lishi shart. Kerakmi, kerak emasmi degan savol turadigan bo'lsa, albatta kerak, u shart. Agar shu bugun biz 45 daqiqalik dars o'tadigan bo'lsak, 1 soat dars o'tadigan bo'lsak ham, albatta shu darsga konspekt bilan, dars ishlanmasi bilan kirishimiz kerakki, dars ishlanmasini tayyorlagan o'qituvchi albatta shu bugun bolalarga, o'quvchilarga beradigan bilimlarni saralab, o'ylab, ertaga samara beradigan usullarni qo'llab darsga qurollanib kirib boradi. Lekin dars ishlanmasi qanday mazmunda, qanday hajmda va necha varaqdan iborat bo'lishi o'qituvchining dars o'tishdagi o'ziga xos yondashuvidan kelib chiqqani ma'qul. Bunda hamma o'qituvchi uchun bir xil chegara, cheklov o'rnatib bo'lmaydi. Turli o'qituvchi turlicha taktikaga, o'ziga yarasha bilimga, o'ziga yarasha tajribaga, o'ziga yarasha uslubga va usuliga ega bo'ladi. Shundan kelib chiqib aytish mumkinki, hech qaysi bir o'qituvchi birini bir o'qituvchi o'tgan darsni ikkinchi bir o'qituvchi qaytarmaydi. O'ziga xos yo'ldan boradi va o'ziga xos usulda dars o'tadi. Shu ma'noda biz dars ishlanmalarining bir xil bo'lishini hech qachon to'g'ri usul, to'g'ri talab deb o'ylamaymiz. Bunda hamma o'qituvchi uchun bir xil chegara, cheklov o'rnatib bo'lmasligi haqida gapirib o'tganmiz avvalgi suhbatlarimizda ham.
Agarda o'qituvchi dars berayotgan o'quvchilarning o'zlashtirish samaradorligi yuqori bo'lsa, ular turli ko'rik tanlovlarda yuqori natijalarga erishgan bo'lsa, o'qituvchining dars jarayoniga maktab ma'muriyati va hududiy xalq ta'limi boshqaruvi idoralari xodimlari tomonidan xalaqit berishlarga yo'l qo'yilmaydi. Dars ishlanmasi konspekt qo'l yozma shaklda yoki kompyuterda yozilishi mumkin. Dars ishlanmasini kompyuterda yozish uchun esa o'qituvchi albatta o'zi kompyuterda ishlashni bilishi, kompyuter savodxonligiga ega bo'lishi lozim. Dars ishlanmasining tuzilishi dars mavzusidan, dars maqsadlaridan, darsda foydalaniladigan ma'lumot manbalari, o'quv uslubiy adabiyot va elektron resurslardan, darsda ishlatiladigan zarur texnik vositalar va jihozlardan, dars shaklidan, dars turidan, dars metodlaridan, dars bosqichlari va vaqt taqsimotidan, dars borishining qisqacha tafsilotidan iborat bo'ladi. Yana shu yerda bir narsaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Barcha o'qituvchilar uchun og'riqli nuqta bu vaqt taqsimoti. Agar biz reglamentga juda e'tiborli bo'lsak, vaqt taqsimotini to'g'ri tashkil qila olsak, biz o'tadigan 1 soatlik dars mazmunli va samarali bo'ladi. Bundan dars ishlanmasi qotib qolgan dogma degan xulosa kelib chiqmasligi kerak. Dars ishlanmasini yildan yilga takomillashtirib va mukammallashtirib borish, yangi dars uslublarini qo'llash, yangi materiallarni kiritish bilan yangilanib turilishi lozim. Har davrda bugungi o'rgangan bilimimiz ertaga kamlik qilib qoladi. Ertaga o'rgangan bilimimiz ertadan keyingi kun uchun yangi bilimlarni talab qiladi. Shu ma'noda barcha sohada izlanishlar, yangiliklar bo'lgani kabi dars ishlanmasida ham yangi ko'rinishlar paydo bo'la boshlaydi. Kompetensiyaviy yondashuvga asoslangan davlat ta'lim standartlari va o'quv dasturlarining joriy etilishi ta'lim jarayoniga yangi pedagogik texnologiyalarning, kompyuter, yangi axborot texnologiyalari va texnik vositalarning qo'llanishi bilan dars ishlanmalariga qo'yilgan talablar ham o'zgarib bormoqda. Pedagogik texnologiyalarning yangi degan tushunchasi bizda o'zi eskirdi. Biz ilg'or pedagogik texnologiyalar deb ataymiz. Dars ishlanmalariga qo'yilgan talablar o'zgarib bormoqda. U kundan kunga o'zgaradi. Bugun kirib kelgan bizga yangicha metod, yangicha uslublar, innovatsion g'oyalar ertaga yana yangilanishini talab etadi. Dars ishlanmalari uchun tayyor qoliplar yo'q, chunki dars jarayonini hech qanaqa qolipga solib bo'lmaydi. U turli xil jarayonlarda turlicha tuzilishi mumkin. Endi shu o'rinda yana bir narsaga to'xtalib o'tmoqchiman. Demak, dars reja bayonnomasini tuzib darsga kirar ekanmiz. Darsxonaga kirishimiz bilan auditoriyani, biz kirgan sinfni, psixologik holatini ham e'tiborga olishimiz kerak. Deylik, kechagina yaxshi kayfiyatda bo'lgan dars berayotgan sinfimiz bugun negadir kayfiyati boshqacha. Ularni psixikasi boshqacha. Demak, biz kirganda mana shu psixologik holatdan kelib chiqib, nimasi o'zgartirish mumkin? Dars konspektida ko'zda tutilgan ba'zi bir jihatlarni, xuddi jangchi kabi strategiyani o'zgartirish huquqiga egamiz. To'la to'kis emas, qisman 10-15% miqdorda o'zgartirish huquqiga egamiz. Chunki
Butun boshqa sinfning auditoriyaning holatidan kelib chiqib, pedagogik va psixologik yondashmas ekanmiz. Sinfning psixologik holatini e'tiborga olmas ekanmiz. Biz demak ta'limda, tarbiyada adashgan bo'lamiz. Dars ishlanmasining mana qolipi ko'z oldingizda. Demak, dars ishlanmasida fan, sinf, sana, ders mavzusu, ders maksatları, dersin türü, ders metodları, derste faydalanılan üslubi edebiyatlar, malumat manbaları, elektron resurslar, derste işletilen zarur texnik vasitalar, cihazlar, vasitalar, kabilar kursatılış gerek. Ders maksadı, demek ta'limiy maqsadi, tarbiyaviy maqsad, rivojlantiruvchi maqsad. Endi darsning turi, dars turi quyidagicha bo'lishi mumkin. Yangi tushuncha bilimlarni shakllantiruvchi dars, o'quvchining bilim ko'nikma va malakalarini rivojlantiruvchi, umumlashtiruvchi dars. O'quvchilar egallagan bilim ko'nikma va malakalarini tahlil nazorat qiluvchi darslar ko'rinishda bo'lishi mumkin. Hurmatli talabalar, buguncha bizni dars ishlanmasi to'g'risidagi mavzuyimiz nihoyasiga yetdi. Dars ishlanmasi qanday tuziladi? Uni qanaqa ko'rinishlarda yozish mumkin? Kabi savollarga 4 plus 2 dasturi asosida amaliyotchi o'qituvchingiz bilan, amaliyot rahbari bilan birgalikda javob topsangiz bo'ladi. Bu to'rdagi fikrlarimizni yana keyingi darslarda davom ettiramiz va buni amalda qo'llashga harakat qilamiz. Shu bilan bugungi darsimiz tamom. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.